Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Temir odam vafot etdi. Bizni yangi temir odam kutib turibdi. 4-chi faza shu yo'sinda bo'ladi. Marvel temir odamsiz qolmaydi. Robert Downing yana rolga qaytadimi? Temir odamning o'rnini kim egallaydi? Yaqin minutlarda bu savollarga javob berishga urinib ko'ramiz. Avval esa yangi temir odam kim bo'ladi deb o'ylaysiz? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. Birinchi bo'lib komikslarga to'xtalsak. Riri Williams ismli qora tanli qiz Tonyning eski kostyumi loyihasi orqali o'zining kostyumini yasaydi va har bir qahramon kabi odamlarga yordam beradi. Keyin kutilmagan vaqtda unga pasilka keladi. Pasilkada Tony Starkning sun'iy ongi bo'ladi. Bu voqea Kapitan Marvel bilan bo'lgan 2-chi fuqarolar urushidan keyin bo'ladi. Tony Kapitan Marvel bilan bo'lgan qarama-qarshilikdan keyin komaga tushgan bo'ladi. Tony har ehtimolga qarshi vafot etishi mumkinligi uchun o'zining sun'iy ongini yaratgan bo'ladi. Marvel kinolamida Riri Williams paydo bo'lishi mumkin, lekin buning ehtimoli juda kam. Tony Stark qanday qilib kinolamga qaytishi mumkin? Marvel Starkni Peter uchun Jarvisning yangilangan versiyasini qiladi. O'rgimchak odam filmining treylerida bunga belgi qoldirishgan. Tony o'zining ongini raqamli ko'rinishga o'tkazgan, ya'ni sun'iy ong. Tony buni bemalol qila olar edi, chunki kinolamda bunday holat yuz bergan. Kapitan Amerikaning 2-chi filmida Arnim Zola qaytgan. U o'zining ongini kompyuterga joylab qo'ya olgan. Bu ancha yillar oldin bo'lgan. Hozirgi paytda esa texnologiyalar ancha rivojlangan va Tony Arnim Zoladan aqlliroq. U qo'pol qilib aytganda vaqt mashinasini yaratdi. Demak, Tony bu ishni bemalol qila olardi. Masalan, u o'zining ongini kostyumiga joylagan. Qasoskorlar final filmining oxirida o'sha kostyumning shlemidan Tonyning gologramik xabarini ko'rdik. Ha, Tony uni xabar deb aytdi. Shunday bo'lsa-da, Tony hamma narsaga tayyor bo'lgan. Tonyning kostyumi aniq bekor qolmaydi. Kimdir uni ishlatishi kerak. Ha, kostyum zarar ko'rdi, lekin reaktor butun. Asosiysi esa reaktor butun bo'lsa bo'ldi. Tonyning kostyumi endi albatta to'g'ridan-to'g'ri Pepperning qo'liga o'tadi. Menimcha komikslarda bo'lgani kabi Pepper kostyumni Temir odamning davomchisiga beradi. U Harley Quinn emas, chunki Pepper uni deyarli tanimaydi ham. Dafn marosimida ham ular bir-birlaridan uzoqroq turishganlar. Aka-uka Russolar Harley Quinn dafn marosimida ishtirok etgani hech qanday narsani anglatmasligini aytishdi. Uni shunchaki boshqa filmlar bilan bog'lash uchun qo'shishgan. Agar Ty Simpkinsga kelajakda qandaydir rol berilsa, bu rol faqat temir bola roli bo'ladi. Tony unga butun bir laboratoriya qoldirgan. U o'zining kostyumini yasashi mumkin. Uning dushmani esa Temir odam 3 filmidagi Mandarin bo'ladi. Mandarin bilan bo'lgan urush hali tugagani yo'q. Yaqinda Kevin Feige Redditdagilarning savollariga javob berganda haqiqiy Mandarin mavjudligini aytdi. Mandarin yana Shang-Chi filmida ham qatnashishi mumkin. Chunki aynan Shang-Chi Mandarinning o'g'li bo'ladi. Kostyumga qaytsak, Pepper uchun kostyumni Peterga berish haqiqatga yaqinroq bo'ladi. Agar Peter yangi temir odam bo'lsa nima bo'ladi? Unday bo'lsa kim o'rgimchak odam bo'ladi dersiz? Miles Morales. U kino olamda bor. Bu haqda O'rgimchak odam filmining rejissyorlari va Kevin Feige ham aytdi. O'rgimchak odamning 1-chi filmida ham bunga belgilar qoldirilgan edi. Peter Tonyning kostyumini kiymasa ham uning ishini davom ettirishi mumkin. Miles esa Peter Tonyning shogirdi bo'lgani kabi, u ham Peterning shogirdi bo'ladi. Treylerda Peterda Tonyning ko'zoynagini ko'rsatishdi. Bu oddiy ko'zoynak emas. U kostyumning bir qismi.
Buni Abadiyat urushi filmida ko'rishingiz mumkin. Ko'zoynak kostyumga qo'shilib ketdi. Peter bu ko'zoynak orqali Tonyning sun'iy ongi bilan muloqotda bo'lar. Boshqa variantlarni ham ko'rib chiqamiz. Qora panteraning omadidan keyin Shuri paydo bo'ldi. Bu ajoyib ixtirochi. U Tonyning kostyumini bemalol tuzata oladi va uning o'rnini egallaydi. Boya aytganimdek, komikslardagi Riri Williamsning o'rniga Shuri bo'lishi mumkin. Chunki Riri Williamsning kino olamiga qo'shilishi uchun uning shaxsiy filmi bo'lishi kerak. Uni bizga tanishtirishlari kerak. Lekin uni biz taniydigan Shuriga almashtirish aqlli yurish bo'ladi. Rodini ham unutmaslik kerak. Uni har doim ikkinchi yoki uchinchi planga qoldirishadi. U esa bunga loyiq emas. Ayni paytda u Temur odam o'rniga eng tayyor variant hisoblanadi. To'g'ri, u aqlli emas, lekin kostyum tajribasi deyarli Starkniki bilan teng. Agar u Temur odam bo'lmasa, vaqtincha uning o'rnini egallashi mumkin. Yana Tonyning qizi ham bor, lekin u hali juda yosh. U katta bo'lishi uchun esa vaqt kerak. Balki uni keyinchalik Temur odam ko'rinishida ko'rarmiz, lekin yaqin yillarda emas. Video oxirida sizlarga ajoyib teoriyani aytmoqchiman. Bilamizki, Misterio yondosh olamdan kelgan. U albatta bu olamga qanday qilib kelib qolganini bilmoqchi bo'ladi. U Tonyning vaqt mashinasi, texnologiyalari va kostyumini ham qo'lga kiritmoqchi yoki ularni kimdir uchun olmoqchi bo'ladi. O'zining yovuz niyati yo'lida ishlatishi uchun. Lekin Peter bunga to'sqinlik qiladi va Tonyning kostyumini kiyib, Misterioni yengadi. Agar rostdan ham shunday bo'lsa, kinoteatrlar aniq larzaga keladi. Kevin Feige va Marvel studiyasi yuqoridagi variantlarni tanlashmasa ham, ular bizni hayratga soladigan va mamnun qiladigan variantlarni tanlashadi. Temir odamga munosib davomchi topib, Robert Downey'ning 11 yillik mehnatini o'z o'rniga qo'yishadi deb umid qilib qolamiz. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like-laringizni ayamang. Asosiysi, kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Telegram kanalimga ham a'zo bo'ling. U yerda siz qo'shimcha yangilik va ma'lumotlardan xabardor bo'lib borasiz. Ko'rishguncha do'stlar.